Rahmat aka. Sağ bo'ling. Nima edi? Kim qo'shnisini yomonlaydi? Baribir surishtirishim kerak. Bitta zo'r joyga olib boraman seni. Yurgin. Serioz. Kelinglar qaldirg'ishlarim. Bizning Matluba cho'rning jiyanlarimiz. Mayli. Faqat ahram tekshirib oladi. Keling. Faqat telefon bilan mumkin emas. Mana oka. Suvchilarmi Melodin? Kirishdan oldin kassaga to'lov qilib yuborasiz. Opa, bizanish nima bo'ldi? Bo'vatdi, bo'vatdi o'g'lim. Unutib yotmay bo'lgan, bo'lmaydi u qiz. Plastikdan ham to'lov qilsak bo'ladimi? Senga zo'r qizni beraman, Yusobod turadi, bosh cho'tki. Suvchilarmi Melodin kompaniyamizda Toshkentdagi любой qizlarni danilari bor. Opa, bizani ham yolani to'g'rilaylik, biz ham yurgitaylik, hamma xato to'quladi-ku. Hech ham iloji yo'q qizim. Opa, shuncha ma'lumotlarni qayerdan olasizlar? Har bitta mahallada o'zimizning xodimlarimiz bor. Ya'ni o'sha mahallaning BBC xodimlari. Bizam mahallada Nuriya opa sizlarga ishlaydilarmi? Ha, Nuriya opa eng faxrli ishchilarimizdan. Aytgancha, o'rtog'ingiz qani? Sizlar mahalladagi baho bilan yurardiz. Qanaqa baho kete? Endi ochiq o'yin qo'ring, jindan yoqmasa, tanishlar bor, o'chirtirib beraman. Bore. Tamam dedim, naqala. Opa, 2 yildan beri qiz qidiraman. Shunaqa jonimga tegib ketdi. Topamiz o'g'lim, topamiz. Bular kimlar? Bular bizani tezkor guruhimiz. Kimidir danisi bo'lmasa, 24 soat ichida top kelishadi. Qani yuring. Bo'tda o'tirib qolgan qizlarning delalari bor. Onam xolang qizi nima qotib o'tdi? Hayronman. Endi 29 chiqdilar. Delalarga tegish mumkin emas. O'tinglar bu yoqqa. Bu ajrashganlar ro'yxati. Bo'ttachi bir marta, ikki marta, hattoki uch marta turmush o'xshamaganlarni ham donilari bor. Opa, mo'zali. Hozir nima dedim sizlarga? Opa, Nodir 96 ni anketadan topib bera olasizmi? Uning uchun kassaga to'lov qilish kerak. Yuring. Yo. Bilib tur, ko'rib olinglar. Tariya qani. Ay, ahmoq. Mana bu qizlarimiz bo'lsa, bizani ham ish hal qilaylik. Sizlarni ajrashganlar qatoridan ko'ring. Ajrashganlar bo'lmaydi-da. 18 yoshliklar yo'qmi? Voy, o'zingiz 38 ga chiqqan bo'lsangiz, 18 yoshlikni nima qilasiz? Boring, boshimni qotirmang. Yuring. Bu qizlar uyga kech keladigan, karaoke barlarda yuradigan qizlar. A, o'rtog'ingiz qani? Bilmadim. Bitta zo'r qiz bor. 29 yosh, karyeraga o'tirib qolgan. Degan emas, xolamning qizi uy sindiradi. To'ylab ko'ring. Opa, xalqi bering. Albatta. Men o'zi Chilonzor 20 da nilon surishtirgani kelgan edim. Go'zal bazadan qaravaring. Amana Chilonzor. Xo'sh, 6 sinfda bitta bola bilan gaplashgan ekan. Bu ishonchli ma'lumot. Eng yaqin dugonasidan olgan. Nima qilasan, gaplashgan ekan u? Opa, 18-20 yoshli qizlardan bormi? Siz borib turing, qaravarishadi sizga. Mahalladagi xotinlarni hozir sizga o'tsivini o'qib beraman. Yaxshi ovqat pishirar ekan, ishlar ekan, lekin juda ham kech kirar ekan. Xolam qani? Oke, begona emas, xolamning qizi. Yoshini nima qilasan? Ani ishdan pul kiradi uyga. Ya, menga yosh kerak. Shaq o'tizolmayapman u. Nima bo'ldi? Ishlar ekan, ham kech kelar ekan. Ay, yo'q, pul topgani kerak emas. Bitta zo'r qiz bor, o'shani uyga olib boraman seni. Ketdi. Mana shu uymi? Begona emas, xolamning qizi. Voy, onasini nemsin? Ey, primiga kirgan. Voy, yosh ko'rinadi, bitta ko'rib ko'r. Chap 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 the mongo.